Mana hozir hozirgina mana ochdim. Nimadir o'r bittada shundoq ko'tarib ichmoqchi edim. Nimagadir ko'nglim bo'lmadi hozir. Ichiga qara bir quyunchoq olay deb bitta ichiga qaradim. Ichidachi, tovba qilaman, astag'firulloh. Bu havo emas bu, aka, mana nimalardir suzyapti. Mana o'shattiringmi? O'shattiring hozir, nima qilamiz deb. Hozir mana. Bu 8000 mi? 10 000 qo'yganda shu qurtib olasan. Bu o'xshi zerib qolmaysan-da. Shu shoq bor bo'lsa. Astagfirullah, aka. Bir yarim. 2000 qo'yladi, bitta qurtib olardi. Voy, aka. Alhamdulillah, Allohning mehribonligini qarang. Ko'nglingiz qolganini qarang. Nomi nima bu? Voy, bolasin. Nima bu, aka? Mana ya rossiyski. Mana ahvol. Mana ahvol internetlarda anaqa qilsa, men tavba qildim. Avil anaqa yoza olaman, mayli. Yuborlar. Nima bu, aka? Og'ir. Astag'firulloh, nima bu, aka? Sroki svejiy, aka, turibdi. Sroki ham mana. Og'ir. 22 yilgacha 6 oygacha 1 yil bor, yarim yil bor hozir. Endi yarim yil o'tdi. Ochayotganmi? Astag'firulloh. Yo robbil alamin, o'zingga shukr. Mana ahvol, mana ahvol. Eng zo'ri do'stlarim, aka-ukalarim uyda tinchgina kompot qilib. Ay, chiroyli ichgan ma'qul. Bilmadim, alhamdulillah. Shunday ko'nglimni soldi deb bitta qaradim, mana ahvol. Lekin shu holatda shuni quyib ko'rdik. Qaramasdan quyganimda mana tushayotgani yo'q bunga. Anvar aka. Srochno mana. Ehtiyot bo'lamiz. Akalarim, ukalarim, jigarlarim.